Telefonim. Oy. Yaxshi dam oldingizmi? Ha, Ovqat hozir tayyor bo'ladi. Oy. Ko'zim achishib ketdi. Voy-yo. Piyoz artuvdimi? Shunga yig'ladingmi? Ha, Ha, ha. Telefonimni nimaga olding? O'zimnikini zaryadkasi o'chib qoluvdi. Siznikidan video ko'rib o'tiruvdim. Yo'q, ber, ishim bor edi. Mana, Mayli. to'xtang. Ha, ha, Nimani bekityapsiz? Hech nima. Yig'latdimmi? Endi xursand qilib kuldirishim kerak. Yur bu yoqqa. Tezroq boshga. Voy! Voy-yo, nimaga sen bugun boshqachasan? Mamma, siz boshqachasiz. Nimani bekityapsiz? O'zichi kecha kechqurun syurpriz qilmoqchi edim. Kelsam uxlab yuboribsan. Men ham uxlab yuboribman. To'g'risini aytsam, jahl bilan uxlab yubordim. Ertalab tursam, odamni qo'rqitib, mana bu yerda o'tiribsan. Nima bekityapsiz? Bekitmayapman. Ertaman syurpriz qilmoqchi edim. Shuni senga olib keldim. Nima bu? Ochib ko'r. Family mandarindan ikkalamizga umr yo'llanmasi. E, e, ey, nega yig'layapsan? To'g'risini aytsam, bu telefoningizda Kabani ko'rib o'tiruvdim. Niyatim tez ijobat bo'ldi. Ich-ichimdan niyat qilgan edim, qarang. Allohga oson. Zo'r gap edingmi? Endi ikkalamiz toza oyoq kiyimda haqiqiy top-toza joyga boramiz. Baxtlimisan?